Hammaga salom o'quvchilar. Bugun sizlar bilan biz sehrli kitoblar haqida gaplashamiz. Bizda birinchi kitob Lotting. O'qilishda sehrlanadi. Mana hozir aniqlaymiz. Mana obunachilar ko'rib turganingizdek bu qilich qomat sehri deb ataladi. Mana bu moldan bitta go'sht tushgan edi. Uni 4 taga aylantirib berdi. Mana qomat sehri. Bizda ikkinchi kitobimiz Bane of Arthurius. Bu kitob aslahani tez sindirishga yordam beradi. Bu kitobni hozir sanab ko'ra olmayman, chunki bu yerda do'stim yo'q meni. Qishlog'iga aslaha kiydirib bo'lmaydi. Shuning uchun uni sinamamiz. Bizda 3-kitob Sirktuch. Meni yaxshi ko'rganlarimdan biri. Mana kirga qo'yamiz va uni sehrlaymiz. Mana sehrlandi u. Hozir biz kitoblarga o'tamiz. Hozir aynaga olamiz va cho'liga o'tamiz. Bunlar men hech qanaqa modsiz o'ynayman. Mana qo'ydik. Mana bu aynada o'zimizga qayt beradi xato qilsak mana. Bemalol yana olib, yana sindirib, bemalol yursa bo'ladi. Hammasi o'zimizga qaytib keladi. Bizda 3-kitobimiz Tors deydi. Bu kitob afsuski bunga sehrlamaydigan, hozir o'tib so'zlaymiz. Ming afsuski bu kitob sehrlanmaydigan. Bizda 4-kitobimiz Fortuna. Bu kirga sehrlangan. Buni kirga sehrlash kerak. Uzr obunachilar, ming bir uzr. Mana Fortuna. Buni hozir olib olamiz. 200 minut olamiz ana. 30 minut qo'ydim. Bunu tasvirdi. Oraya sindirish kerak. Mana obunachilar ko'rib turganingizlarda bu yerda 6 ta zumrad bor bizda. 9 ta. Bu oddiy narsadan tushgan narsani ko'paytirib beradi. Bizda 4-kitobimiz Gimbox. Bu bizda uzoq ko'chirishga yordam beradi. Mana biz qishloqqa qo'yamiz. Mana bu yerga va shunaqangi bitta bo'lsak mana u ko'p blok uzoq ko'chirib yubordi. Mana buni o'rniga mana bu oddiy qilichni sinab ko'rsak mana. Qo'chirib. Mana uzoq ko'chirmaydi bu. Bizda 4-kitobimiz Unbreaking. Bu ko'p jon oladi. Juda
juda ko'p jon oldi bu qilich. Ya'ni oddiy qilichdan ko'proq jon olishga harakat qiladi bu. Bu ham zo'r kitoblardan biri. Bu menga yoqadi. Bizda do'stimga juda ham yoqadi. Bizda yana bitta qilichimiz Aqua Fiti. Xo'sh, bu bosh kiyimga sehrlanadi ko'proq. Mana nimagadir bosh kiyim olmadi. Bu suvdagida ko'proq suvdagida nafas olishga yordam beradi bu. Joyiga yetib olishimiz kerak. Mana ko'rib turganinglardek bosh kiyimini kiydi. Suvdagina mana nafas olyapti ozgina bo'lsa ham. Keyingi videoda biz do'stim bilan olamiz. Bizda keyingi kitobimiz Processing. Ya'ni buni aytishni sal-pal bilmay qoldim. Uzr obunachilar. Ostralta 5 ga o'xshab ketadi bu. Bu ko'proq aslahaga tushadi. Mana. Bizda shu kitobga sehrlangan aslaha bor. Bu aslahani sekinroq sinishiga yordam beradi. Buni tezroq sindiradigan ham bor. Bizda keyingi kitob Fornus. Mana buni ham xuddi shunaqa sehrlaydi. Mana bu zombini yo birorta narsani sizlarni urganda o'ziga ham qaytib boradi. Ishonmasanglar rostini ko'ramiz. Mana o'zi ham qanchadir jon olyapti. Hozir o'zini o'ldiradi. Mana u o'ldi. Obunachilar, menda zo'r fikr bor. Hozir men sizlarga uni ko'rsatib beraman. Bizda oxirgi qolgan kitob Payoff. Shu kitobni hozir sizlarga kuchni ko'rsatib beraman. Bu zombilar qator qilib qo'yib chiqamiz. Aslahali chiqishi kerak. Aslahali qachon chiqarkin?
Geç tushganda qilamiz kerak. Bunday bo'lsa Hozircha. shuni kutamiz. Obunachilar, buguncha sizlar bilan Muhammad Qodirov bo'ldi. Kanalimizning nomi Minis Raft TV. Birinchi yangi chiqqan videomizni ko'rib olinglar va like bosib obuna bo'lib qo'yinglar obunachilar. Xayr, ko'rishguncha.